Liza. Hozir aytyapti bola шаловой king. Nima bo'ladi undan keyin? Onasi aytadi qalinroq kiyin. Bu bola chala odam bo'lishi qiyin. Qachon hammasini o'zgartirasan? Qachon o'rningdan turasan? Ayt, bola, qachon bo'ladi? To'planib to'lib ketdi-yu hammasi. Agar bilganingda kelajagin, balki turarmidin hoziroq. Lekin bilaman, bo'lsa senda hamma narsa kamroq. Agar bu bulutlar qilsa qorong'u, quyoshni o'ylab bo'lsa kunu tun, erishganingda aytarsan bor ovozing bilan: "Erishdim, bo'lsa-da qorong'u." Ey bola, hamma aytadi bunaqa so'zlarni. Bugundan boshla, o'tirmay tur, давай. Yiqilganingda nolimay, indama. Har kuni, har doim, kunu tun demay. Ertayu kech bugun charchadim dam demay. Bilaman, umidsiz bo'lish qiyin. Har kuni erta turish qiyindir. Shuncha gaplar bilan yurish qiyindir. Nolish va jijada to'lib qolish qiyinroqdir. Yaxshimisan desa kimdir, hamma narsa qiyinroq. Bu bo'm-bo'sh kalla bilan odam bo'lish. O'zgartirma hammani gapidan kesh qo'shni xolamani. O'zingdan qilgin hammani nari. Bo'lgin erkak, 1-2 yilda ko'rsatgin bari. Ko'rsatgin bari. Ko'rsatgin bari. O'zingdan din hammani nari. Bo'ling erkak, 1-2 yilda ko'rsatgin bari.